Hammaga salom, do'stlar. Endi biza uchinchi qism, to'rtinchimi, uchinchi qismga keldik. Bo'ldi, obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Yana o'sha состав, ikkita состав ga keldik yana. O'sha ketdik. Ozamat, va zo'rligini qaramaydi. Ikkita qo'lni bir-biriga ushlashib turishibdi. Uyim g'orni qara. Qoch yonidan, batlarda xavfli joylar bular. Bu turishni qaralar, qanni. Zo'r joyda folli, zo'r joydan o'tdik. Yana dengiz, yana dengiz. Yur, dengizdan yuramiz. Ama qayiq yasayman. Давай, ikkovimiz. Faqat man minishni bilmayman o'sha. Man minaman. Man orqada o'tirib olaman. Ha. O'zimda. Men qoldi 58 ta qoldi. Nima 8 ta? 58 ta nima? Ovqat. Yur, mening qayiqda yo'q. Man orqada o'tirib olaman. Nima, yurmay turing. Ha, qo'yma. Ha, bo'ldi. To'xtanglar, Bir. Hozir. O'tir. Chiqib ketyapman. Nimamiz? Ha, ketdi. Ketdi. Men orqangizdaman. Mana, ey. Ko'rdim. O'g'lim, biz ketyapmiz. Buni bilib qo'yinglar. Orqangizga qarang, meniman. Hello. Hello. Hammaga ko'rib ketyapsan. Men mashinalar haydovchisiman-da. Yana o'rtasida adashib qolmaylik. Yur, anaqa qaytaveraylik. Yo'q. Yuraver. Bo'pti, bu tarafga yuramiz, ketdik. Mana shu joy menga qiziq bo'lyapti-da. Uni joyi endi butski bo'lsa kerak. Nima? Qornim ochib ketdi. Aylanmayapti. Orqani qarab ketyapti. Hozir, a? Mana shu joy вообще qiziq bo'lyapti menga. Tilagachi obunachilar. Ovqatlanib ketaman. La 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 la. Tezroq bosish kerak. Ketdik, bosaylik, aka. Mana shu yerda tushaylik. Yo'q. Qayerga? Aynalamizmi-chi? Aynalaylik. Odam charchamaydi, baribir o'yin. Mana shu yerga yuramiz. Mana Qayerga tushdik? Asadullo hidi-chi telefonda? Hidi chiqmayapti. Mana hozir hidi keldi. Qaysi? Yurdim. Mana yurding. Zo'r, zo'r ketdi. Aynan yuribmizmi? Aynan yuraylik. Chichib og'riyapmiz-ku. Bitta joyga to'xtayvermaysan. Bitta joyga to'xtaymiz. Tezroq yuraylik, yur. Ketdi. Jonim ko'p ketmayapti. Maniki ham, maniki to'ldi. Meniki ham, mani ham to'ldi. Yuryapsan yana? Biz qarab, obuna bo'lib qo'yinglar endi, layk bosinglar. Alana yuribmiz biz. Charchamayapsizmi? Videoni o'chiraylik. Oy. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, layk bosib qo'yinglar.